Kendi derler. 10 minte, 10 minte odan meyfirin götürüz var. Ne melek kalı bir otursan bilmiyorum ben. Bak ya. Odan meyfirin götürüz. Serdar çıkın. Aş ne kadardan bakırıp kızlarını oynat verirse tamam. Oturup dersinler. Kuruyor. Aka odamlar, odamlar, bechoralar hayot tashvish qiynab qo'yapti insonlarni. Hayotimiz og'irlashib ketdi. Siz aralashib turasiz siyosatga, poraxo'rlarga. Men hali ham yo, ora-ora aralashtiribman. Elektr energiya, gaz, svet, suv masalalari. Ya shu nima bo'ldi? 200 kilovat. Nima bo'ldi, aka? Oliy majlisda hozir karochi anaqa bir yangi qonun, yangi anaqa chiqarishmoqchi, oiladagi bitta oilaga umumiy qilib ko'proq limit berish harakati bo'lyapti. Endi bitta sizga savol beraman, aka. Aha. Bizda mana shu qishlog'imizda, endi men qishloqda turaman, oddiy kichkina qishloqchada turaman. Bir Drix degan bir katta elektr energiya chiqarib beradigan ta'minot, bir katta 300 metrli vichkasi bor joy bizda bor-da, aka. Bizda Qashqadaryo. Men o'shanda ishlaydigan bir aka-xonim bor, o'zimni aka-xonim ham desam bo'lardi, o'zi pochcham, xolam deyib. O'shandan so'rayman. O'sha kuni ham so'radim. Pochcha, ha, mana shu yerdan chiqayotgan tok O'zbekistonimizga yetmaydimi desam, Sardor dedi. Mana shu yerga chiqadigan tok dedi. 5ta O'zbekistonni ta'minlashga mana shuni o'zini toki yetardi. Ular o'sha toklar qani hozir? Yo'q, menga qara. Sizlarda chiqadigan tok 5ta O'zbekistonga yetmaydi. Nimagaligini aytaman, u atomli elektrostansiya emas. Atom elektrostansiya bo'lsagina yetkazib bera olishi mumkin. Atom elektrostansiya bo'lganda yetkazib berardi. Endi qara, elektr energiyasi shunaqa bir dalbayovskiy narsa bo'lib qolganki, Afg'onistonga to'kib berishimiz kerak. To'kib bermasa Afg'onlar to'polon qiladi. To'g'ri, lekin uni ham eshitganman. Ha, Afg'onga to'kib beramiz, Turkmanistondan, o'tdan, bu'tdan o'zimizga to'kib kiradi keyin. Endi qara, aylanadi. Endi hozir elektr energiyani O'zbekistonga ko'paytirish uchun mini atomli elektrostansiya qurishmoqchi Putin bilan. Ya'ni mana shu tok bilan ta'minlash uchun. Endi qara, tok yetib bormayapti degan narsa yo'q, tok bor, tok qimmat prosta. Tushundim. Limit qo'yib qo'ydimi? 200 kilovat limit qo'yib qo'ydi. Odamlar konditsioner yoqmayapti. Ha, svetni o'chir degan narsa bo'lyapti. O'shani hozir tepada limitni ko'paytirish bo'yicha, oilaga qarab limit berish bo'yicha ish qilishyapti. Bor yo'q shu. Endi gazga keladigan bo'lsak, gaz mana qishloqlarimizda boshqa joylarda gazimiz yo'q, nimaga? 2025-yilgacha Rossiya bilan shartnoma bo'lgan O'zbekistonda 2015-yil, 2025-yilgacha shartnoma qilingan. Shuning uchun gaz yo'q ko'p joyda. 25 shartnoma tugasa gazdir. Endi mana shu tepada turgan, endi siz tanishsiz insonlar bilan salom alaykiz ham bo'lishi mumkin. Sizda hamma joyda tanishingiz bor-da. Biz qishloq joyda turamiz, aka. Bizda umuman 15 yildan beri gaz degan narsani o'zi yo'q. Bu bir. Ikkinchidan, mana shu element bo'lmagan taqdirda ham qishda mana o'zim, shaxsan o'zim tappi bilan qishdan chiqaman. Mana shu uylarimiz muzlab qolmasligi uchun bizda o'ta qish sovuq bo'ladi, bilasizmi? Toshkentda ham. Bilaman. Qishimiz sovuq bo'ladi, lekin 200 kilovat element bo'lsa-da qishda biz svetdan foydalanishimiz kerak-ku, mana masalan tokka yo bo'lmasa pechga qo'shamiz, narsa qilamiz. Qanday foydalanamiz? Oylik 2 million, aka. Oylik 2 million. Qanday qilib biz 2 million oylikdan orttirib tokka 1 million so'm pul tayla olamiz? Qornimiz och qoladi. Aniq-ku, bu narsani men yillar davomida javrab kelaman. 2 million pul hech narsaga yetmaydi. Aka, yozga chidaymiz. Yozda issig'iga o'tayam bo'lsa ham biz chidaymiz, lekin qishda sovug'iga qanday chidaymiz, aka? Yosh chaqaloqlar bor, yosh go'daklar bor, o'lib qolamizmi muzda endi? O'sha narsani bilsang, ko'rsang, men yillar davomida gapiraman, aytaman. 21-asrda 21-asrda biznikilar hali tappi yoqib yurishi bu sharmandagarchilik. Boshqa narsa emas. Endi 2025-yil shartnoma tugagandan keyin respublikamizni gazlashtirilmagan hududlarni gazlashtirish masalasi o'rtaga qo'yiladi degan gapni yolg'on bo'lmasa 2021-yil yetishgan. Shunday deb eshitgan. Endi 25-yilni biz kutmasdan ilojimiz yo'q. Nimaga? Yerdan chiqayotgan gazni uje egasi bor. Foydasi yo'q. Endi qarang. Gapirilyapti, aytilyapti, ko'rilyapti. Menga qara, bitta narsa aytaymi? Bu boshidan o'tkazmagan,
o'shunaqa sharoitda yashab ko'rmagan asosiy deputatlarimiz aybdor deb bu narsaga. Qonun chiqarilayotganda, qonun chiqarilayotganda xalqqa manfaati uchun chiqariladi. Xalqqa foydali narsa chiqariladi. Bizga foydasi tegyaptimi? Yo'q. Kerak bo'lsa gapirishga qo'rqadi ularni ko'pchiligi. Bu mana do'stlar, mana 11 ming inson to'g'ri siyosatga aralashmayman, lekin yuragim kuygandan gapirayapman. 200 kilovatt element oddiy lampochkani o'ziga yib qo'yadi. Chunki har bitta lampa chiroq bo'lishi kerak. Mana konditsioner ko'rasan. Uyimda 8 ta konditsioner bor. What? Qara, 8 ta konditsioner, 10 xona uyim. 2 ta xaladinligim bor, 2 ta kir yuvadigan mashinam bor, bitta marazilkam bor, qovoqda muzlatadigan. Televizor, 7 ta televizor bor. Hammasi o'chib yonib, o'chib yonib ishlaydi, postoyanno yo'q o'tirmaydi. 1.5 ming kilovat ishlatyapman bir oyda. Anaki, ko'rdingizmi, qarang, 1.5 ming kilovat qancha bo'ladi? Shuhrat aka so'mga hisoblasa, o'sha agar davlat 1 million 400 ming atrofida. 2 million oylik olgan xalq qanday qilib 1 million 400 ming so'm svetga to'lashi mumkin? Qizolmaydi. 2 million pulga sen svet gazni yetkazsan-ku. 2 million pul hozirgi kunda ro'zg'orga yetmayapti. Shunga aytayapman-da. Bolasiga do'ani kasali bor, dori-darmon olish kerak, kasha yeydi, pampers olish kerak, yo'lkira qilish kerak, kiyim olish kerak. U narsani u liboy aqli bor odam tushunadi. Bitta batil bosib ko'raylik, Shuhrat aka bilan o'ynamaganimizga. Yo, men menda anaqa, lekin odam kam u. Do'stan. Sen endi banaqani TikTokki chempioni bo'lib qolgansan-ku batilni. Sen bilan solish bo'lmaydigan bo'lib qolgan. Siz zamonaviy emassiz aka, siz ham necha yuz yilki bo'lgansiz. Endi biz qarvonmiz, Sardor, yosh o'tyapti. Lekin xalqimizga, o'zimizga limit qo'yish, mana do'stlar, bitta narsa aytaman, yuragidan limit tatmin qilish kerak, boshqa varianti yo'q. Bitta mana shu limitni o'zi xalqqa juda katta foyda beradi. Mana shu limitni o'zi teng baravar narxi oshganidan tashqari yana limit ham qo'yilishi. U limitdan oshib ketsa yana teng baravar oshishi. U uni limiti tugagandan keyin yana teng baravar oshishi bu уже miyaga sig'dirib bo'lmaydigan darajada. Yomon narsa. Iltimos, mana shu videolarimizda, mana shu efirlarimizda tepada turgan mansabdor insonlar ko'rayotgan bo'lsa, xalqimizda ham ozroqqina o'ylaylar. Bechora xalqimiz birimiz ikki busunda musofirlarda yuribdi. Bechora xalqimiz qishdi-qishdimi, sovuqdi-sovuqdimi, kerak bo'lsa shimoliy qutbda ham o'zbeklar ishlayapti hozir. Oyda ham kerak bo'lsa o'zbeklar ishlayapti. Nima uchun ishlayapti? O'zbekistondagi otasi bilan onasini, oilasini boqish uchun ishlayapti. Unday qilmanglar. Xalqni qiynamanglar, iltimos. Biz ham oddiy xalqmiz. Lekin bir chidaymiz, ikki chidaymiz, uch chidaymiz. Mana shu yergacha kelyapti bu narsalar, bu limitlar yomon narsa qildinglar. 200 kilovat oddiy bitta o'rta hol oilaga yetmaydi. Oddiydan oddiyga ham, uyda konditsioneri yo'g'iga ham yetmaydi 200 kilovat. Unday qilmanglar. Tepada turgan insonlar, mansabdor insonlar, xalq uchun ishlaylik. Ana shunda O'zbekiston rivojlanadi. Ana shunda yurtimiz yaxshi bo'lib ketaveradi kundan kunga. Iltimos sizlar. Maladdes. To'g'risida. Iltimos. Sardordan bunaqa gaplarni eshitish bor-ku, men uchun boshqacha bo'yapti lekin. Men hozir Sardor haqida fikrlarim o'zgarib ketyapti. To'g'risi aka, men to'g'risi. Men bitta narsa aytaman. Mana qara, Sardor. Hozir sen 11 mingta, 10 mingta odam oldiga chiqib shu narsani gapiryapsan. Men senga o'sha boshida ham aytganman. Sardor, sanlarning orqangda shuncha odam turibdi. Bularni to'g'ri narsaga boshla. Ular seni podeshka qilaveradi. Faqat jinnilikni emas. To'g'ri. To'g'ri aytasiz. Mana misol, mayli, mana shu gapirayotgan gapimiz og'ir bo'lishi mumkin, narsa bo'lishi mumkin, haq gapni gapiryapmiz biz. Chunki mana shu oddiy oilalarda men ko'rib, kerak bo'lsa Shuhrat aka bitta narsa aytaman akajon. Men achchiq bo'lsa ham mana shu yerda Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston ko'p bizni qo'shni davlatlar ham meni kuzatadi. O'zim ko'zim bilan ko'rdim, bir oyda bir burda nonga pul topa olmaydigan oilalarni ko'rdim men. Ey, uyat bu, uyat. Tushunyapsizlarmi? O'ta ham qiyin. Ey, oddiy mana shu suv bilan ichib kun kechiradigan oilalar hali ham bizlarda bor. Bor do'stlar. Achinarli bu narsa.
Realni achinarli. Shuning uchun mana shunday lement, pement tomonlardan salgina yordam qilaylik xalqimizga. To'g'risi. Shu videolarni ko'rsanglar, insonlar yordam. Qo'shimcha ham aytib o'tmoqchiman. O'zbekistonda bo'sh yerlar juda ko'p. To'g'ri. Hamma yoqqa qizil hudud, qizil hudud qilib qo'yishadi. Yengil konstruksiyalarda odamlarga, o'shaqa kambag'allarga joy berib, yengil konstruksiyada savdo rastalarini yo'lga qo'ydirib bersa, tepadagi deputat bratlarimiz. Shunaqa qonun chiqarib beringlar, odamlarga berilsin o'shatlar. Foydalansin. U dehqonchilik emas, tadbirkorchilik. Tadbirkorlik bilan, hozir zamon tadbirkorlik bilan. Tadbirkorlik bilan qilsan, o'shanda uji boshqacha bo'ladi. Berish kerak, qildirish kerak. Xalq boy bo'lsa, davlat boy bo'ladi. Boshqa variant yo'q. Aka, men Qozog'istonga ham, Tojikistonga ham, o'zimizdan yon atrofdagi ko'p davlatlarga ham chiqdim. Bizani davlatimizdagi radarlar ularni davlatida uncha ko'p emas. Kerak bo'lsa, radar tadbirkor bratlar hamma yoqqa radar bostirib tashlashdi-yu. Bitta qarang, Qarshi shahardan meni uyimgacha 18 km. 18 kilometrlik yo'lda 7 ta 8 ta radar bor. Tasavvur qilyapsizmi? Bitta radarga tushgan odam bir aklati 330 ming so'm bo'lsa, bitta 80-90 tezlikda bitta tushib qo'ysa, 5 aklat keladi. 1.5 million. Uni qanday to'laymiz biz? Qanday to'laymiz uni biz? Jo'rabek brat. Haddishi. Og'irda u. Endi u narsani san aytasan-u, hamma yo tadbirkor bosib ketdi-da, imina radarni berib qo'yishdi. Endi elektr energiyani beramiz deb chiqishdi. Berishmasin-ey, qo'yinglar. Bunkile eplamaydi. Qurad aka, sizda YouTube kanallaringiz ishlayaptimi, bormi? Men hech YouTube'da sizda anularni ko'rmayapman. Yo, men o'zim chiqmay qo'yganman, YouTube'ga ancha bo'ldi, shogirdlarga berib qo'yganman. Shu aka, sizda auditoriya, sizda YouTube'dagi anularingiz bemalol bor. Necha mingta bo'lgan? 1.300 million bittasida, bir bittasida 800 qancha men. Malades. Misol kattada, kengroq sizda ham misol. Yana bir qo'l bor. Iloji bo'lsa. Bosing. Ne jonlaring sog' bo'lsin, jonlaring sog'. Ya, Shuhrat aka ham yomon odam emas. Shuhrat aka ham yomon odam emas. Realni olsanglar, bu inson ham yaxshi odam, chunki xalq uchun kurashayotgan inson yomon odam bo'lmaydi. Chiqib turib, misol poraxo'rlik qilmaydi. Lubboyiga bittiga chiqib gapira oladi shu odam. Men gapira olmayotgan gaplarni shu odam gapira oladi. Bemalol gapiradi. Ilpari bor o'zlog'im bilan, to'g'ri. Shuni qarang, auditoriya bilan qilsangiz ham bo'ladi, o'zingizda ham anularingiz bor. Shu limit masalasini oldirib tayyorlasak, xalq qahramoni. Limit masalasini 3 marta ko'tardim. Oxirgi marta ko'tarilgandan keyin hozir mana Oliy Majlisda yangi loyiha qilib, uni ularda o'qish degan narsa bor, o'qiladi-da, golosovaniyaga qo'yiladi. Golosovaniyaga qo'yilgandan keyin bu narsa prezidentga olib kirib tasdiqlatiladi. O'sha narsa hozir chiqish kerak yangi loyiha. Shuni kutib turibmiz. Qanaqa loyiha chiqaradi, nima qiladi, uni hali oxirgacha noma'lum-da. Shuni ma'lum bo'lsa, o'shanga qarab keyin ish qilinadi. U Facebook bizda endi siyosiy masalalar aslida Facebookda bo'ladi. YouTube'dan ham ko'ra Facebook. Chunki Facebookda hamma kattakonlar, boshqalar hamma Facebookda. Bu yerda siyosiy temalar asosiy. Shuning uchun u narsa ko'tarilaverib, ko'tarilaverib, shu oxiri Oliy Majlisda shu yangi loyiha qilamiz deyishdi. Ketdik jigarlar, 43ta gulagan. Do'stlar, hamma bitta donadan gul. Bitta Shuhrat aganni bir yanchib chiqib ketaylik. Do'stlar, hamma bittadan gul. Gul, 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 gul og'alar, gul. Gul. sochlarni ham Shohruxxonnikidek qilyapsiz, ko'z tegmasin. Bu sochim o'zi shunaqada bitta nima qilib qo'ysang bo'ldi, turaveradi. Toshkentga ko'p boraman, bir oldiga o'tsam menga borganimni xudo xolasa. O't, o't. Ikkala avto salonidan bittasida bo'laman. Telefon nomerim bor sanda. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi aka. O'taman xudo xolasa. TikTokda ham ko'rinish bermay qo'ydingiz. Bu yangi akkauntingiz aka-na? Qo'shib qo'y, qo'shib qo'y. Qo'shib qo'y. Kuyib ketdimi katta akkauntingiz? Ha, katta akkauntim yopilib ketgan. Kirmay qo'ydim orada 1 yil. Shunga aytayapman-da, sizni o'sha oxirgi marta gaplashganimiz efirda, undan keyin gaplashganimiz yo'q. Nekin gurulashganmiz. Bitta oilaga bitta uchuvchi bo'ladi. Qanaqa? Shunda bitta oilada, yo'q, meni tushuncham bo'yicha bir uyda ikkita oila yashasa,
ikkita oilaga ikkita uchuvchi, ikkita limit, dvoynoy limit beriladi degan narsani aytishdi-da. U aytaman hali loyiha 100% tasdiqlanib, bir nima bo'lgani yo'ki, bir nima deya oladigan darajada. Shuning uchun loyiha chiqsin, ko'ramiz, o'shanga qarab ish qilamiz. Tamom. Agar bunday olsak, bizdan chiqadigan energiyasi. O'lim jazosi masalasida ko'rgan bo'lsanglar, 3 yoshar bolani pichoqlab o'ldirib tashlagani bo'yicha video ham chiqardim. Bir nechta o'lim jazosi masalasini tiklash so'ragandim. Mana aka Alisher Qodirov chiqdi, u ham so'radi, uni ham hozir qonunni ishlab chiqarishyapti, u ham Oliy Majlisda. Men Oliy Majlisda anaqa, nima desam ekan senga, xalq fikrini aytadigan odamlarni qatoridamanda, shuning Oliy Majlisga meni fikrlarim olinadigan qilingan. O'shaning uchun bu masala ko'rilyapti. Yangi qonunlar chiqsin, ko'ramiz qanaqa boradi, nima qiladi. Murod aka, bu mana shu bolacha nima bo'ldi? Shuni masalasi, men ish ko'rganday bo'ldim bir ikki video. Qanaqa deyman, qanaqa odam bo'lishi mumkin, vahshiy deyman-da. 13 marta 3 yashar bolaga pichoq urib tashlasa. Qanaqa? Men bir kun uxlamadim, ishonasan, men psixikam ketib qoldi-da. Yana ana chiqib men buni Alloh uchun qildim debdi. Ana ko'kasi bilan urushgan, ikkinchi xotin qilib uylanganmi, u ajrashgan qiz ekan-da. Bu qanaqadir janjal chiqqan, bu ko'chaga chiqib ketgan, bu payt bolasini pichoqlab tashlagan, kirgandan keyin buni bir marta pichoqlab yuborgan, bolaga 13 marta urgan pichoqni. O'shanga hozir Oliy Majlisda o'lim jazosini tiklash bo'yicha qonun harakati ketyapti. U ham agar bo'lib qolsa, mana mana shunaqa isqirtlar, keyin pedofillar, kichkina bolalarni zo'rlaydiganlar bor, bilsanglar. Mana qaranglar-da, bizda Toshkentda, Sergelida bir yil bo'lmadi bu narsaga, bir 8-9 oy bo'lib qoldi. 7 yashar qizni zo'rlab o'ldiryapti qo'shnisi. Zo'rlagan ham o'ldirib, teshikka tiqib yopib ketgan. Bitta qizcha, 7 yashar qizcha o'lib ketyapti. Ham zo'rlanib bo'lyapti. Aninga bo'lsa 19 yil anaqa srok berishyapti. Voy voy voy. Astag'fir. Bo'lar, har xil yomon narsalar bo'lyapti. Hushyor bo'lish kerak, har xil narsalar. Shuhrat aka, joni zamon bo'lsa ekan. Sardor, charchama, rahmat. Mayli, sog' bo'ling. Ko'rishamiz. Alloh omonat. Kelay, aka, mehmonimiz. Yomon narsa sizlarga. Yomon narsa, og'ajonlar, yomon narsa. Profilingga qotag'im. Ey, profiling sotilishiga ham siz kelsin, yammangni siz kelsin, surgindi bilad. Bari yammang kuttiga sizga profil sotilsa bo'lmaydi, nomi olyapsanmi, gandon? 35-chi levelingga qotag'im seni, gandon. Lela gandon sotilayotgan profilingga siz kelsin, harrommi bilad. Bu narayoqda o'ynagan gandon bilad. Qotog'bosh bilad. Qo'lida e'tibor berdinglar. Shuhrat akam e'tibor berdinglar, qo'lida suv.